Biz yana studiyadamiz. Muhammad Rizo, o'ylaymanki, qo'shiq yodlayapsan. Man falsetni yarim Yo'q, siz unaqa emas, qo'yib sal ko'taring. Instagramga ishlayman. Bu bo'lsin, sal ko'tarib bering. Beradi. Falsetni. Yangi qo'shig'imizni. Ko'rganlar bo'lsa, o'rtoqlar, yana bir marta ko'ringlar. Yana ikki martadan ko'ringlar, ikki martadan. Hozir deb qo'yamiz. Man nechta kiyim kiyganman, kommentda yozinglar. YouTube'da kommentda yozinglar. Nechta kiyimlarni almashtirganman. Bahriyor, sen Klipda necha marta ko'ringanman, kommentariyga belgilab qo'ying-da. Past, juda past. Senchi? Ko'taring. Man chiqqanman, yo'qmi? Xullas, mana biz premyera bahona, o'zi asl sabab bu mana bu qizcha edi. Go. Tug'ilgan kuni bu. Cha cha cha. Happy birthday to you. Cha cha cha. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Asilani mana bironta qiz o'rtog'i yo'q ekan, hamma mana shular. Hammasi o'g'il. Yigitlar bilan o'rtoq bo'lgan. Ana shunaqa bilsang bilarsan. Ha.